Malika bilasizmi? Oldinlari qariyalar deganda ko'z o'ngimizda soch-soqollari oppoq, mahalla guzarlarida guringlashib o'tirgan otaxonlar ko'z o'ngimizda gavdalanar edi-da. To'g'ri aytayapsiz, Begzod, ularni mahalla guzarida ko'rish, u yoqda tursin, hozir mahalla guzarini o'zini ko'rish amr mahol bo'lib qoldi. Haqiqatan ham, misol uchun bugun muxbirimiz poytaxtimizdagi ayrim mahallalarda aynan qariyalar bilan gavjum bo'lgan mahalla guzarlarini ko'zdan kechirish uchun yo'lga chiqdi-yu, hafsalasi pir bo'lib qaytib keldi, sababi bu kabi joylar deyarli yo'q. Bugungi mavzuimizda ota-onalarimiz, buvi-bobolarimiz munosib keksalik gashtini surishyaptimi? Davlat tomonidan ularga qanday imkoniyatlar yaratilyapti-ku? Farzandlar bugungi kunda o'z burchini qanday amalga oshiryapti kabi qator savollarga birgalikda javob izlaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Malika, bilasizmi, farzandlar haqida gap ketdi. Ayrim farzandlar o'z ota-onasini qariyalar uyiga tashlab ketayotgan holatlar ham uchrab turibdi-da, achinarli. Afsuski, lekin bu qaytar dunyo deyiladi, Begzod. Vaqt kelganda ularning boshiga ham shunday kulfatlar tushishi mumkin, lekin aslo unday bo'lmasin deymiz. Agar sizni ham taklif bo'lsa, savollaringiz bo'lsa, RTV Minbarbot manziliga yuboring. Dastavval e'tiboringizni monitorga qaratishingizni so'raymiz. Marhamat. Yakka yolg'iz yashayotgan qariyalar soni ko'paygami, nima deb o'ylaysiz? Yo'q, men biz O'zbekistonda unaqa deb o'ylamayman. 130% ko'paygan deb o'ylayman. Sherigidan ajrasa yakka yashaydi. Yaqinlarda eshitganman, lekin bor. Hozirgi yoshlar qariligi qaragisi kelmaydi, to'g'risini aytganda. Bor, bor. Shunaqa odamlarni, dash tanishlarimiz ham bor. Onasini tashlab ketganlarni ham ko'rdik. O'zi O'zbekistonda qariyalarga qanday sharoitlar, qanday yengilliklar yaratilgan? Masalan, men yashayotgan hududda mahallamizda juda ko'p imkoniyatlar bor. Sanatoriyalarga boriladi, dam olishlarga. Mahalla tomonidan. Mahalla tomonidan, hokimiyat, hokimimiz juda yaxshi qariyalar qariyalarga. Gurch qurmaysiz bo'lmaydi-ku, har doim ham topiladi, lekin hozirgi kunda qariyalarga yaxshi qarashyapti. Kechigina Yevropadan keldim, qariyalar uyida ko'rdim. Etdi qariyalarga qarashyapti, yaxshi hamma narsa. Bizda ham shunaqa deb o'ylayman. O'zi uchun o'zi harakat qilish kerak, bola chaqani qo'yib qo'yish kerak. Avvalambor qariyalar o'ziga sharoit yaratish kerak. Bolalarni yaxshi tarbiyalasa, yaxshi yayrab, yashlab yuraveradi. Hech vaqt muhtoj bo'lmaymiz. Metrolarda bepul qilib qo'ydi qariyalarni, pensionerlarniki. Pensiyalar yaxshi, mana transport tekin. Ota-onasini yolg'izlatib qo'yayotgan va qariyalar uyiga tashlab qo'yayotganlarga munosabatingiz qanday? Ularni men qattiq qoralayman. Qaytar dunyo deydi. Kim nima eksa shuni oladi qizim. Otang tentak bo'lsa bog'lab boq deyilganda. To'kib yeydimi ovqatni, urushib yeydimi ota ota ona ona qizim. Rohat ko'raman deganida borib, uni olib borib o'tkazib qo'yishadi. Noto'g'ri. O'zini o'ylashadi u odamlar. Farzandlarning ota-onasi yonida qanday burchlari bor? Ota-ona uni qanaqa katta qilgan bo'lsa, farzandlar ham shunaqa qarash kerak ota-onaga ertak qariganda deb o'ylayman. Qariganda yosh bo'lib qolib xuddi go'dedi. Xuddi shunaqa parvarish kerakdi qizim. Ishga layoqati yo'q. Qariyalarimizni, ota-onalarimizni bolalari o'lginicha ardoqlab qarash kerakda. Lavhani tomosha qildik. Qarang, yurtdoshlarimizning fikrlarini juda ham aqlli, juda ham chiroyli, saviyali fikrlashyapti va lavhadan kelib chiqqan holda Tohir akaga savol bermoqchiman. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Avvalambor mukofotlar muborak bo'lsin. Juda ham yarashib turibdi sizga. Bizga ham nasib qilsin. Nasib qilsin albatta. Tohir aka, mahalla guzarlari hozirgi kunda kerakmi? Va ha bo'lsa, nima uchun kamayib ketmoqda? Mahallalarda mahalla guzari juda ham kam. Yo'q deya olmaymiz, bor, lekin ularni o'rnini pullik choyxonalar egallab boryapti-da bugun. Albatta bor. Bilasizmi, yo'q deyish noto'g'ri bo'ladi. Guzarni oldin aslida kelib chiqishini, guzarni nimaligini hozirgi yoshlarimizga ko'rsatishimiz kerak. Masalan, o'sha bizni yoshlik paytimizda guzarlar bo'lardi, albatta. Shu guzarlarda, o'sha choyxonalarda yoshi ulug' nuroniylar dam olishib, suhbat qurishardi. Albatta, o'sha joyga yoshlar ham borishardi. Yoshlar bilan birgalikda o'sha yoshi ulug'larimiz o'tirganda o'zligini hayot yo'lidagi saboqlari bo'ladimi, yoki hayotdagi bo'layotgan har xil vaziyatlar bo'ladimi, shu yoshlardan so'rab turib, o'shalarga yo'l-yo'riq ko'rsatish uchun ular bilan muloqot qilish sharoit qulay bo'lgan joy guzar bo'lardi. Chunki birorta bir oilada, birorta mahalladagi oilada bir maslahat kerak bo'lib qolsa, shu maslahatni guzardan chiqib, guzardagi qariyalardan chiqib olish imkoniyati
bo'lardi. Hozirgi paytda bilasizmi, qariyalarimizga, ayniqsa nuroniylarimizga, barchaga chiqayotganga chiqayotgan kabi nuroniylarimizga ham prezidentimiz juda ko'p imkoniyatlar berilyapti. Juda ko'p farmonlar chiqarganlar. Bilasizmi, eng asosiysi nuroniylarimiz uyda o'tirib qolishmasin deyilgan. Nuroniylarimizni ham imkoniyati boricha holidan xabar olinglar deyilgan. Imkoniyati bilasizmi, yana bitta bir shunaqa bir farmonda yaxshi zo'r narsalar, chiroyli narsalar borki, mana shu ulug'larimiz, yoshi ulug'larimiz, 60, 70, 80 dan yoshdan oshgan ulug'larimizni orqalarida nihoyatda katta hayot tajribasi bor. Orqalarida mehnat tajribasi bor. Bularni to'g'ridan-to'g'ri yoshlarga o'rgatish uchun alohida-alohida yana shunga o'xshagan bir dasturlar bo'lgan. Bir nuroniy 10 yoshga mas'ul, uch avlod uchrashuvi shunga o'xshagan. Lekin boyaga aytgan guzariz yuzasi masalasida men o'zim hozir mana ishlab turgan rayonimdan kechirasiz shu rayonda bor bizani tumanimizda guzarlar ochilyapti. Bu ham alohida prezidentimiz borib ko'rdilar mana ochilgan guzarlarni bizani tumanimizda ham ko'rdilar. Guzarlarni hozir shunaqangi bir chiroyli qilib, zamonaviy qilib ochilyapti. O'sha yonidagi o'chog'im bilan, yonidagi qozonim bilan qariyalarimiz borib o'sha yerda bemalol dam olishligi uchun, shu yerda bir shaxmat shashka o'ynashligi uchun, zerikmaslik uchun barcha qulayliklar hozirgi paytda davlatimiz tomonidan bu sharoitlar qilinyapti, berilyapti. Rahmat sizga. Shuhrat aka, studiyamizda xush ko'rdik sizni. Avvallari mahalla haqida gap ketganda umuman o'zining budjetiga ega bo'lmagan bir joy tushunilardi. Bugun o'zining mablag'iga ega, o'zini o'zi moliyalashtiryapti mahallalar, alohida bir tizim yaratildi buning uchun. Xo'sh, bugun ana shu mahallalarga tushayotgan mablag'lardan qariyalarni qo'llab-quvvatlash, ular uchun munosib sharoit yaratib berish uchun ishlar qilinyaptimi? Albatta, mana prezidentimiz tomonidan mahalla budjetini shakllantirish masalalari bo'yicha qaror qabul qilinib, yer nalogi, yer solig'i, mulk solig'idan 10% miqdorida mahalla budjetiga, mahalla hisob raqamiga tushirish masalasi ko'rilgan. Shu mablag'larni nizom ishlab chiqiladi, nizomga, nizom asosida biza o'rnatilgan tartibda 7 lik kollegial qarorlari bilan qaysi yo'nalishga, qaysi masalani birinchi darajali deb topilib, shu narsa yo'naltirish tartibi kiritilgan. Albatta, bizani mahallalarimizda qariyalarimizni, bu qariyalarimiz, nuroniylarimiz, mahallalarimizni bu fayzi, mahallamizni yuzi, mahallamizni nomusi. Bularga e'tibor, hali biz mablag'ga yoki byudjet mablag'iga qarab qolgan bir hali nima tomonlarimiz ham yo'q. Bu mahalla keng dargoh. Mahallamizda biron bir muammoli holat yoki qariyalarga yordam, qariyalarni ijtimoiy himoya qilish masalalari ko'tarilsa, shu ko'p hollarda favqulodda holat zarurat bo'lib qolgan paytlarida mahalladagi homiylarimiz, mahalladagi tadbirkorlarimizga yuzlanib, shularning muammolari, shularga bo'ladigan e'tibor, shularga bo'ladigan yordamlarni ko'rsatib kelganmiz. Hozir mana mahallalarimizda Tohirjon aka aytganlaridek guzarlar deyapti, bizning mahallamizda ham 3 ta maskan bor. Nuroniylar maskani, Nur otaxonlar choyxonasi va choyxonamiz bor. Ana shu yerda San'at ko'chasi deymiz, San'at ko'chamizda, 1-tor Gavhar ko'chamizda, o'zimiz mahalla bo'yicha aytadigan bo'lsam, keyin Nurxon ko'chalarimizda shu otalarimizga sharoit otaxonlarga yaratib berilgan. Shu yerda o'zingiz ham chiqib turasiz. O'zimiz yonimizda ham, mahallamiz yonida ham shu choyxona chiroyli qilib, tongda oshga boriladi. Albatta, shu yerga chaqirib, shu yerga yig'ilishib shu mahallamizda bo'ladigan masalalarni, muammolarni, qilinadigan tadbirlarimizga avvalambor nuroniylarimizni maslahati bilan, shularni duolari bilan boshlab, shular bilan birga bo'ladi. Shunday insonlarimiz, nuroniyamiz bor, bularga e'tibor bermasdan bizani haqqimiz yo'q. Albatta, ijtimoiy mana biz hozir mana bayram oldi tadbirlarda 3 ta nuroniyimiz yakka yolg'iz emas, yolg'iz yashovchi nuroniyimizga birlarini oshxonalaridagi suv tizimlari, tarmoqlari, turbalari chirigan bo'lgan. Shunga BSK nimada hozirgi kompaniyalar bilan birgalikda, tadbirkorlar birgalikda shularni tekinga, shularga almashtirish berish ishlarini olib bordik. Birlarini hovlilarida 46-yilda turgan Pavel degan aka xonimiz murojaat qilgan.
shuni hovlisidan o'tgan turbasi chirigan bo'lgan, shotchigi bo'lmagan, katta pul kishi boshiga bo'lib, abiyumiga bo'lib katta pul bunga tushganlik munosabati bilan biz ularni xashar qilib, mahalla ko'cha boshi Komoldin aka Isroillar bilan birga maslahatlashib, 3 millionlik qilib shuni ham shotchigini qo'yib berdik, turbalarni qazib tayoq almashtirib berdik. Haqiqatan ham oldinlari hasharlar bo'lardi mana hashar qilib shunati odamlarni tomlarini suvab berish uchun hasharlar bo'lardi. Hattoki butun boshli imoratni qurib berish uchun ham hasharlar bo'lardi. Keling, hozir shu mavzu bo'yicha tayyorlangan lavhani tomosha qilamiz. Davlatga kerak inson nega farzandlariga kerak emas? Agar kerak bo'lsa, ular nima uchun bu yerda? Bu joyda tabiiyki qarovchisi yo'q, ijtimoiy himoyaga muhtoj insonlar yashaydi. Ammo farzandlari bor, lekin boquvchisi bo'lmaganlar ham ular bilan birga istiqomat qilishadi. Bolalarning qo'lida bo'lganga nima yetsin? To'g'ri, bizda bu yerda ayrim insonlarning farzandlari bor. Hammaligi shu yerga qolib kelib qo'yishgan. Men shularga o'sha bolalariga achinaman. Nima uchun? Yoshligida ota-onani ko'rib, ota-onaning qo'lida ulardan voyaga yetishib nima uchun butga olib kelib qo'yishadi? Butga olib kelishi nima sababi bor deb hayron qolaman. To'g'ri, farzandi yo'q, hech kimi yo'q inson kelsa sharoitga gap yo'q. Juda chiroyli qarab olishadi. Qarigan chog'ida nabiralar qurshovida emas. Balki tengqurlari bilan yashab kelishmoqda. Bunga sabab pul topish tashvishida yurib, oilasiga, farzandlariga vaqt ajratmagani, yaxshi tarbiya bermaganimi yoki ota-onasiga qarashni istamagan, holidan xabar olmayotgan farzandlarmi? Baribir ota-onaning qadriga yetish kerak. Mayli kim bo'lishidan qat'iy nazar, balki ota-onasini o'zida ham ayblab bo'lgandir ularni shutga kelishiga. Farzandlarda ham bo'lgandir ayb. Lekin men yaxshi insonlarga aytadigan gapim, ilohim hech kim qariganda bunaqa joylarga kelib yashash nasib qilmasin. Shutda o'tirgan, shutga kelgan insonlar ham barida nolib o'tirishadi. Bola to'rttadan beshtadan farzandi bor. Biron marta kelib ko'rib ketishmaydi. Ba'zi oldinglar olimdan ham o'tib ketdi. U kelib pensiyalarini olib ketishardi shuddan. Pensiya pullarini olib ketishardi. Ikkita non ko'tarib kelishmasdi. Hozir kechirasizlar, lavhani tomosha qildik. O'zimni ikkita farzandim bor. Lekin endi ota-onamning qadriga ko'proq yetyapman, Begzod. Shuning uchun mana jonli efirda hozir ota-onamga rahmat aytmoqchiman. Men sizlarni juda ham qattiq yaxshi ko'raman va bolaligimda yoki hozir ham sizlarni qiynayotgan bo'lsam yoki qiynagan bo'lsam uzr so'ramoqchiman va Tohir aka yaqinda bir telenovelani ko'rdim. Ona o'z o'g'il farzandiga bolam men issiq non bilan qaymoq yegim kelyapti. Olib kelib bera olasanmi dedi. O'g'il farzand mayli onajon dedi, lekin ayoli o'sha payt mevalar buyurtma qildi. Meva olib keling iltimos deb. Xo'p dedi. Lekin ishdan qaytishida ayoli aytgan narsalarni olib keldi, lekin onani aytgan narsasini o'sha bitta issiq non bilan qaymoq olib kela olmadi. Vaholanki u yaxshi pul topardi, boy edi. Hozirgi mana hozir atrofimizda juda ko'p insonlarni ko'ramiz. Nima uchun ba'zi farzandlar ota-onalariga zulm o'tkazishadi va ota-onalariga yaxshi qaray olmayotgan farzandlarga munosabatingiz qanday? Va eng asosiysi, hozir lavhani birgalikda tomosha qildik. O'sha ichi dardga to'lib ketgan ona farzandidan nolimayapti shu yerda ham, chunki har bir ota-ona farzandini yaxshi ko'radi, ardoqlaydi. Vaholanki mana bugun mana shu kabi ayrim farzandlar, qo'shtirnoq ichidagi farzandlar ota-onasini qariyalar uyiga tashlab ketsa ham, ularni biror marta yomon demadi-da. Mana shu holatlar hech o'rganiladimi? Nima sababdan tashlab ketilyapti? Mana shunday ota-onalar ayni keksalik gashtini suraman deganda
va hayotning katta kichik tashvishlarini endi yengib rohatda o'tiraman deganda afsuski bu kabi holatlar odamni achintiradi. Albatta bu afsus nadomat keltiradigan savolingiz o'zi ham og'ir bo'yapti chunki bu savolga javob berish men uchun ham qiyin. Albatta bu yoshlarimizni bilib bilmay qilayotgan ishlari, bilib bilmay qilayotgan ishlari ota-onasiga zulm o'tkazish bu ham bizni millatimizga to'g'ri kelmaydi. O'zbekistondagi yashayotgan xalqimizni umuman nima deydi, dunyo qarashiga to'g'ri kelmaydi. Ayniqsa dinda ham bu narsani aytilgan mumkin emas. Lekin afsuski shu yoshlarimiz, ba'zi bir yoshlarimiz buni yaxshilab o'rganib chiqadigan bo'lsak, albatta bu ba'zi bir yoshlarimiz buni ko'pchiligini tashkil qilmaydi. Xudoga shukr, bular ham yo'q bo'lsin kelajakda yaqin 5 yillikda umuman mana shunaqa bir qariyalarni qabul qiladigan uylar deylik, mana shunaqa bir joylar yopilib ketishiga biz tarafdormiz. Chunki qolmagani yaxshi, lekin afsuski boy aytganingizdek bu yoshlarni bu qilayotgan ishiga albatta o'sha mahalladagi ba'zi bir insonlarni ham sababchi qilib ko'rsatsak bo'ladi. Yo shu xonadondan vaqtida xabar olinmagan, shu ota-onasiga berayotgan aziyatlarini yon qo'shnisi balkim eshitib turib indamagan. Afsus, lekin qani endi shu bolalarga tushuntirib, voy baraka topkur, seni dunyoga keltirgan shu ota-onang. Seni shunday bo'lib oilang bilan yurgan sababkor ota-onang. Albatta. Mana hozirgi navellarni men ham ko'rdim. Ko'zimda yosh bilan ham ko'rdim. Lekin onani mana hozir bular aytdilar-ku, onani qarang. Har qanday sharoitda ham bolasini, farzandini oilasi buzilmasin deb oilasiga mehribonchilik qiladi. Haqiqatan ham bizni tomosha qilayotganlar va ayni daqiqalarda biz jonli efirdamiz. Sizda imkoniyat bor ota-onangizga rahmat aytish. Hoziroq qo'lingizga uyali aloqa telefoningizni oling, uzoqda bo'lsangiz, yaqinda bo'lsangiz, ularni quchoqlab, yuzlaridan bir o'pib qo'yib minnatdorchilik bildirsangiz bo'ladi hamkasbim singari. Bizda qisqa reklama va mavzuni reklamadan so'ng davom ettiramiz. O'zgalar parvarishiga muhtoj bo'lgan yolg'iz yashovchilarga ko'rsatiladigan xizmatlar nimalarni o'z ichiga oladi? Nuroniylar uchun qanday moliyaviy ko'maklar mavjud? Shoshilinch ijtimoiy xizmat ko'rsatish qanday yo'lga qo'yildi? Renessans minbarining dastlabki daqiqalarida shu va shunga o'xshash savollar tinglandi. Keksalarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash xizmatlari mavjudmi? Inson ijtimoiy xizmatlar markazlari qariyalar uchun qanday imkoniyatlarni yaratadi? Renessans minbarida ushbu savollar bilan birga sun'iy intellekt tinglanib, ekspertlarning fikrlari eshitildi. Renessans minbarida muhokamalar davom etadi. Biz ayni daqiqalarda qariyalarga yaratib berilgan shart-sharoitlar, imkoniyatlar va mavjud kamchiliklarni muhokama etyapmiz. Javlon aka, studiyamizda xush ko'rdik. Yuqoridagi lavhamizda aynan farzandlarning, ayrim farzandlarning xatolari sabab ota-onalar bugun qariyalar uyida qolib ketayotganligi haqidagi lavhani birgalikda tomosha qildik. Hech shunday holatlar bo'lganmi? Qilmishidan pushaymon bo'lib, ota-onasini qaytarib olib ketgan holatlar. Bu bo'yicha qanday o'rganish ishlari olib boriladi? Shunchaki ota-onalar tashlab ketilmasa kerak, baribir o'rganiladi, to'g'rimi tagi? Albatta, har sohada ana ko'ryapmiz, rivojlanish bo'lyapti. Bu borada ijtimoiy himoya milliy agentligi mana ijtimoiy qo'llab-quvvatlash markazlariga tashlab ketilgan ota-onalar, bular nima sababdan tashlab ketilgan bolasidan? Aytamiz, mana xalqimizda bir aqlli maqol bor, guruch kurmaksiz bo'lmaydi. Shunday ota-ona farzandlarimiz ham bor, ota-onasini xalq tili bilan aytganda qariyalar uyiga tashlab ketishgan. Bular farzandlari chaqiriladi, suhbatlar o'tkaziladi, psixologik, huquqiy tushuncha berilib, shunday jarayonlar ham bo'lgan, o'z ota-onasini bu qilmishidan pushaymon bo'lib qaytarib uylariga olib ketganlari. Yana qonunchiligimizda, konstitutsiyamizda belgilab qo'yilgan, ya'ni farzand tug'ilib voyaga yetguncha ota-ona qarashga majburdir deb. Lekin yana bitta tomonni qarashimiz kerak. Voyaga yetgan farzand ota-onasini qarashga majburdir deb yozib ketilgan joyi ham bor. Bunga ham e'tibor berishimiz kerak. Shu qonunchilikdan kelib chiqib har bitta farzandga tushuncha berilib, o'sha ijtimoiy qo'llab-quvvatlash markazlar bilan hamkorlikda ishlab, bu yerdagi ota-onalar nima sababdan kelgan, nima
sababli bu yerlarga kelib qolgan, oilasida qanaqadir notinchlik bo'lganmi, farzand bilan kelishmovchilik yoki kelin bilan kelishmovchilik bo'lganmi, har tomonlama o'rganilib, ular bilan suhbatlar, profilaktik ishlar olib borilib, o'z uylariga qaytarganlarimiz ham bo'lgan. Lekin tashlab ketilgan taqdirda ham yoki haqiqatda shu yerda yashashga munosib deb topilganlar sharoitda har qanaqa sharoitlar yaratilgan, ularga shart-sharoitlar bilan yaratilib, davlatni har bitta xizmatidan foydalanib kelishadi. Tushunarli, rahmat. Inson ijtimoiy xizmatlar markazlari qariyalar uchun qanday imkoniyatlar yaratadi? Marhamat, Sirojiddin aka. Inson ijtimoiy xizmatlar markazlari tomonidan keksalar va o'zgalar parvarishga muhtoj bo'lgan yolg'iz yashovchi keksalarga uylarida ijtimoiy xodim assistentlari tomonidan ijtimoiy xizmatlar ko'rsatib kelinadi. O'zgalar parvarishga muhtoj yolg'iz keksalar, bular kimlar? O'zgalar parvarishga muhtoj yolg'iz keksa toifasi berilganlar, bular oila kodeksiga ko'ra birinchi darajali farzandlar, qarindoshlari bo'lmaganlar yolg'iz keksa hisoblanadi. Ya'ni birinchi darajali qarindoshlari farzandlari, ota-onasi, eri xotini va ularni parvarishlashga majburiyat yuklatilgan vasiysi bo'lmagan taqdirda ular yolg'iz keksa hisoblanadi va ularga ijtimoiy xodim assistentlari tomonidan maishiy ijtimoiy xizmatlar ko'rsatib kelinadi. Ularni aniqlash mahalladagi ijtimoiy xodimlarimiz tomonidan mahallada uyma-uy, xonadon-xonadon yurganda qatlovlarda aniqlanadi va reyestrga olinadi. Reyestrga olinish jarayonida ularni yashash sharoitlari, ularni sog'liq holatlari baholanadi. Savollari bor, Lautenbartel shkalasi bor, shu shkala orqali baholanib, masalan, ballari yuqoriroq chiqsa haftada bir marotaba yoki pastroq ball chiqib, sharoitlari og'irroq yotoq bo'lib qolgan masala haftada 7 marotabagacha kuniga 2 soat, 3 soatdan xizmat ko'rsatiladi. Qaysi xizmatlar? Aha, ushbu markaz hozirgi kunda qayerlarda xizmat ko'rsatyapti? Bu markaz respublikamiz barcha tumanlarida inson ijtimoiy xizmatlar markazlari tashkil etilgan. Barcha tumanlarda xizmat ko'rsatyapti va har bitta mahallada ijtimoiy xodimlar shtatlari tashkil etilgan. Bu mahalla yettiligi deyiladi. O'sha yettilikda bittasi ijtimoiy xodim hisoblanadi. Shular orqali xizmatlar amalga oshiriladi va ijtimoiy xodim assistentlari bor. Ular o'sha ijtimoiy xodimdan tashqari nimani keksan uyiga borib maishiy xizmatlar ko'rsatadi. Rahmat sizga. Yuqorida nima bo'yicha ham qisqacha yana qo'shimcha qilmoqchi edim. Qariyalar uylari haqida gapirildi. Bugungi kunda bizda qariyalar uylari mavjud emas. Ijtimoiy qo'llab-quvvatlash markazlari bo'lib, ular nomlari qayta nomlandi va u yerda oldin o'sha farzandlar tashlab ketgan bo'lsa, hozir hamkasbim aytganlaridek, ularni qaytarish choralari ko'rilyapti va bundan buyog'iga endi u yerda farzandi bor odamlar olinmaydi. Farzandi bo'lsa u kriteriyaga tushmaydi, u yerga olinmaydi. Faqatgina uy joyi bo'lmagan yolg'iz keksalarimiz olinadi. O'zgalar parvarishga muhtoj. Shuhrat aka, sizdan so'ramoqchi bo'lganim, qancha pensiya olasiz sir bo'lmasa? Nafaqa. Bugungi mana 1 sentyabrda oshgan hisobim bilan endi plastik kartam kenezlarda mana qo'llarimda emas 3,668,000 pensiya tushdi. Yomon emas. Bugun mana shu pensiyalar, ya'ni nafaqalar qariyalarimizning o'zining moddiy ehtiyojlarini qoplashga qanchalik yetyapti deb ayta olasiz? Ну, shukr qilishimiz kerak, shunchalik mehnat qilib biz mana shu berilayotgan pul juda ham biz ro'zg'orimizga barakali, juda ham barakali. Navaralarga sharoitlar beryapsiz. Navaralarga albatta. Aytadiku, qancha topsang ham barakasi bo'lsin deyishadi. Bir ijtimoiy masalalar bo'yicha bir qo'shimcha qilmoqchiman. Mana mahallamizga ham bizani ijtimoiy inson markazidan xodim berilgan. Bularni 49 ta yo'nalish bo'yicha ish olib boryaptilar. Hozir tumanimiz hokimligi, nuroniylar jamg'armasi tomonidan shu kungacha ham nuroniylarimizga yordam, mahallamizga yordam qilib kelingan. Endi bu tizimni ham kiritilishi yotoqlik, yakka yolg'iz yotoqlik nuroniy onaxonlarimizga bo'yotgan parvarish shularga qilingan yordamga juda ham yaxshi bo'ldi. Bitta misol qilib aytaman, bizni birinchi dom 19-chi kvartiramizda onaxon borlar, oyoqlari kesilgan onaxon, shularga protez qilish masalasi anchadan beri cho'zilib kelgan masala edi. Protezni tuman tomonidan emas, именно bularni ijtimoiy markaz tomonidan qilinish kerak bo'lgan ekan, shu tomondan protezni o'lchatib ketish, zayavka berish, bularni nima platformaga kirish masalalarini hal qilib, shunga protez qilib berdilar. Protez endi hozirgi kunda yana bularni pasportlari vaqti tugagan ekan, nima qilish vaqti. Unga ham yordam qilingan. Shunga ham mana platformaga kiritilganlik munosabati bilan tekinga qilish masalasi kiritilgan ekan. Endi hozir bitta qo'shimcha qilib aytmoqchiman, biz kecha nima
ichki ishlar pasport bo'limiga boruvdi, hali integratsiya bo'lmagan ekan. Shu narsani agarda hal qilinadigan bo'lsa, juda ham bir masala shu nuroniylarimizni, yotoqlarimizni masalasi vyezdoy qilib uyiga kelib pasport berish masalalarini yo'lga qo'yish tizimi kiritilgan ekan. Shundan biz xursand bo'lganman, minnatdorchilik bildiraman. Shu tizimni yaratilganiga avvalo prezidentimizga juda ham bizga qulay sharoit yaratildi. O'z ishlarini astoydil bajarishyapti va bizda sun'iy intellekt tomonidan savol bor. Birgalikda tinglaymiz, marhamat. O'zbekistonda keksalarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash xizmatlari mavjudmi? Ularning shahar va qishloqlardagi tafovutlari qay darajada? Demak, tafovutlar haqida gap ketdi, ijtimoiy himoya. Tafovut ijtimoiy qo'llab-quvvatlash tizimi mavjud. O'sha ularda shaharlarda ham, qishloqlarda ham bir xil xizmat ko'rsatiladi. Bir xil. Bir xil. Endi ajratilmaganda, bu yerda bunaqa, bu yerda bunaqa, hammasiga bir xil. O'sha yolg'iz keksalarimiz bo'lsa, ularda uyga maishiy xizmatlar, yuqorida aytganlardek, reabilitatsiya qilish texnik vositalari, protez mahsulotlari yetkazib berish, mana hozir yangi joriy qilinyapti. Ularni oldin o'zlari borib olardi o'sha maxsus joylardan. Hozir ularning xonadonlarigacha o'sha mahsulotlar yetkazib berish ishlari joriy qilinyapti. Yana qanday imtiyozlar mavjud? Bizga birin ketib, 1-2-3 sana bering qani, bir imtiyozlar. Imtiyozlar, misol uchun keksalarimiz o'zgalar parvarishiga muhtoj bo'lib qolganlaridan keyin ular birinchi va yuqorida aytib o'tilgan ijtimoiy maishiy xizmatlarni oladilar. Bir yilda bir marta chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkaziladi. Xonadonlarida masalan yashash sharoitlarida qiyinchiliklar, to'siqlar bo'lsa, hamkor tashkilotlar bilan o'sha muhitlar yaxshilanadi. Misol uchun bordyur o'rnatib, nima deydi, perilar o'rnatib berish yoki xonalarni moslashtirish o'sha nogironlik bo'lgan shaxs uchun yoki keksa uchun ularni sanatoriyalarga bepul bir yilda bir marta yuborish imtiyozlari bor. Transportlardan bepul foydalanish imtiyozlari bor. Shunaqa imtiyozlar. Imtiyozlar juda ham ko'pda. Bitta narsani so'ramoqchi edim. Mana misol uchun hozir protez qo'yish haqida yoki sanatoriyalarga o'sha sihatgohlarga yuborish haqida gap ketyapti. Bu bo'yicha alohida ishchi guruh o'rganish ishlarini olib boradimi yoki qariyalarimiz men nafaqadaman, meni shunaqa joyga olib boringlar deb o'zlari murojaat qilishi kerakmi? Yo'q. Qanaqa tizim qilingan? Ya'ni hamma tizimda bo'lgan kabi ijtimoiy tizimda ham raqamlashtirish ishlari amalga oshirilgan. Raqamlashtirish orqali bu bilamiz, oldinlari qog'ozda putyovka, ya'ni yo'llanmalar shakllantirilgan bo'lsa, hozirgi kunda raqamlashtirish orqali inson omili ishtirok etmaydi. Masalan, aytyapmiz, ijtimoiy markazni, ijtimoiy himoya markazini xodimi mahallalarda xatlov o'tkazganda, masalan, sizga qanaqa xizmatlarimiz kerak? Men masalan, sihatgohga bormoqchiman. O'sha joyni o'zida navbatga qo'yiladi. Navbat shakllangandan so'ng unga operatorlarimiz telefon qilib, sizni yo'llanmangiz shakllandi, bizdan yo'llanmani olib ketishingizni so'raymiz deb fuqaroni o'ziga telefon orqali bog'lanadi yoki o'sha ijtimoiy xodim orqali yetkazib beriladi va u agentlik tizimidagi sanatoriyalarda borib bepul davolanib dam olib keladi. Bekzod, yana bir narsa, hozirgi kunda kiber jinoyatchilik juda ham rivojlangan, avj olgan va aynan ushbu jinoyatga bizning keksalarimiz ko'proq shu jinoyat qurboniga aylanishmoqda. Nima deb o'ylaysiz, bunday hodisalarning oldini olish uchun biror bir chora tadbirlar ko'rilyaptimi? Bu borada ham ishlar amalga oshirilgan, ya'ni volontyorlik xizmatlar, ya'ni volontyorlar jalb qilgan holda, masalan, ularni bugungi kunda shu siz aytib o'tgan kabi muammolarga duch kelmasligi uchun ularga tushunchalar, tavsiyalar berib, shu volontyorlar onlayn xizmatlardan qanaqa foydalanish, qaysilarga kirish, qaysi birlariga kirmaslik to'g'risida tushunchalar berib boradi va xizmatlardan qay darajada foydalanishni o'zlari shu volontyorlar o'rgatib, keksalarga tushunchalarni berib borishadi. Rahmat. Hozir yuqorida qariyalar uchun yaratib berilgan, nafaqadagilar uchun yaratib berilgan sharoitlar haqida gapirildi. Siz ham mana shunday imtiyozlardan foydalanib turasizmi? Ya'ni sihatgohlarga borish yoki bepul tibbiy xizmatdan foydalanish. Albatta. Bilasizmi, nuroniylarga juda qattiq alohida e'tibor berilgan. Men boya boshida so'zim boshida aytib o'tdim. Buning uchun prezidentimiz bir nechta farmon qarorlar chiqarganlar. Shulardan mana bittasi yaqinda mana oktyabr oyida boshlanadi. Keksalar oyligi. Ana. Belgilangan oktyabr oyi. Shu yerda keyin turizm haftaligi. Demak, mana biz mana shu keling yarim yillik gapiradigan bo'lsak, masalan, keksalarimizni Buxoro shahriga ziyoratga olib boramiz. Juda ko'p marotaba borishadi.
Masalan, Samarqand shahriga, Xorazmga, hattoki Qozog'istonda Xo'ja Ahmad Yassaviyga ham men o'zim yaqinda shu tumanimizdagi 50 ta odamni birga olib borib ziyoratga olib borib keldim. Endi O'zbekistonda ichida ziyorat qilish uchun qarang, prezidentimizning farmonlariga asosan bizani nuroniy jamg'armamiz boshqarmamizga ikkita shunaqangi bir chiroyli avtobus olib berildi. Shularni bizani o'sha to'g'ridan to'g'ri bizga xizmat qiladigan avtobus juda zamonaviy 50 kishi sig'adi ichiga. Mana yaqinda kuni kecha 4-sentyabr kuni shu mana shu mustaqilligimizni 33 yilligiga bag'ishlab turib yana tumanimizdagi 50 ta nuroniylarimiz, faol nuroniylarimiz bor. Doim mehnatda yuradigan nuroniylarimiz bor. Yoshlarga doim qo'lini cho'zib keladigan nuroniylarimiz bor. Keksalar maslahati guruhi bor. Keksalar maslahati guruhi a'zolaridan 50 kishini Kumushkon shu oromgohiga olib chiqib keldik. Men o'zim ham shu yerda ishtirok etdim. Bu yerda bilasizmi, shunaqa bir chiroyli sharoit yaratilganki, avtobus qulay avtobusda nuroniylarimiz bemalol ashul etib ketishdi. Ana kerak bo'lsa. Qolaversa o'tga borgandan keyin dasturxon to'shalgan. O'sha ertalabki nonushtani qilib, ovqatlarini ichib, toza havodan bahramand bo'lib, keyin san'atkorlar ishtirokida yana musiqa, yana o'yin, yana chiroyli narsalar, ayniqsa bilasizmi, bitta narsani doim esimizdan chiqarmaymiz, doim shu nuroniylarimiz doim esda bo'ladi. O'tirganda ham, turganda ham duo qiladi. Ana, rahmat. Eng asosiysi yurtimiz tinch bo'lsin, xonadonimiz obod bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Tohir aka, rahmat va mana shunday chiroyli muhokamalarni qisqa tanaffusdan so'ng davom ettiramiz. Ijtimoiy yakkalanishning oldini olishga qaratilgan qanday psixologik yordam dasturlari mavjud? Ushbu savollar o'tgan vaqt davomida Renessans minbarida o'z javobini topdi. Respublika bo'yicha o'zgalar parvarishiga muhtoj bo'lgan qancha shaxslarga pullik xizmatlar ko'rsatib kelinmoqda? Renessans minbari, muhokamalar markazi. Qisqa tanaffusdan so'ng biz yana jonli efirdamiz. Albatta, keksalar jamiyat uchun kerakli shaxs sifatida qadrlanishi kerak, Shuhrat aka, ammo bugungi kunda qandaydir bayram yoki tadbirlar bo'lsa, keksalarga nima bor? Uyda o'tirishsa bo'lmaydimi degan gaplarga quloqimiz chalinadi-da ba'zan. Mana shunday fikrlarga munosabatingiz qanday? Bu keksalarim bilan avvalambor shu doimiy mana shu bayram tadbirlarimiz keksalarimiz bilan, shular bilan fayzli, shular bilan quvonchli biz. Avvalam har bir hali oldi aytib o'tganimdek, shularni taklif qilib, shularni dasturxonimizga to'riga o'tkazib, shularni duolarini olib har bir tadbirimiz, bu yig'ilishimiz bo'ladimi, bu uch avlod uchrashuvlari bo'lsa, bu bo'ladimi, shunda nuronlarimiz o'rni ulasiz, tadbirimiz tadbir emas. Bularni bu hali nima bor degan fikr juda ham bir noto'g'ri fikr, kim aytgan ekan bilmayman, lekin bu fikr bu har bir qilinadigan ishlarimiz nuroniylarimiz bilan, keksalarimiz bilan va ularning duosi bilan, shular bilan fayzli, shular bilan olib boramiz har bitta ishimizni. Yig'ilishimiz ham sabrani deymiz, yig'ilishlarimiz ham birinchi eng keksa nuroniyimizni minbarga o'tkazib qo'yib, shularning duolari bilan boshlaymiz. Rahmat sizga. Bugun siz faoliyat olib borayotgan yo'nalishdagi tizimda aynan nuroniylarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash va ularga munosib shart-sharoitlarni yaratib berish bo'yicha yangi loyihalar ilgari surilyaptimi? Bir eshitib maza qilishsa, ha, mana bunaqa bo'lsa bo'lar ekan-ku deysa, bizni ko'rayotgan bugun nuroniylar. Albatta, yangi loyihalar ham bo'lyapti. Bu keksalarimizni shu ularni ijtimoiylashuv, ularni jamiyatga qo'shilishi, alohida bo'lib qolmasliklari uchun barcha shart-sharoitlar ko'rilyapti. Ularni yaqinlari bilan, qo'shnilari bilan munosabatlarini tiklash, ularga yuridik xizmatlar ko'rsatish, bepul inson markazlari tomonidan psixologik xizmatlar ko'rsatish kabi yangi xizmat turlari qo'shilib borilyapti. Bundan tashqari yuqorida ham aytib o'tildi, pullik xizmatlar ham joriy qilingan. Bu o'sha oilasida masalan farzandlari bor, lekin ular kun davomida ishda bo'lishlari mumkin, o'qishda bo'lishlari mumkin. Shunday hollarda keksa ota-onalari uyda yotoq bo'lib qolganlar yoki o'tirib qolgan bo'lsalar, shularni uylariga pullik xizmat orqali shartnoma tuzilib, ijtimoiy xodim assistentlari ularni uylariga borib, o'sha uy yumushlarini qilishda yoki ovqatlantirib qo'yishga, ular bilan hamrohlik xizmati, birga sayrga olib chiqish, ularni yo qayergadir olib borib kelish kabi xizmatlarni ko'rsatib kelyapti. Shunaqa yangi xizmatlar. Rahmat. Va bizdan xabar. Tomosha qilamiz.
O'tgan umrim tarix, bugungi kun Allohni bergan mukofoti, ertaga bu topishmoq buni Alloh biladi. Yuqoridagi so'zlarni o'ziga shior qilib olgan Manzura opa 70 yoshda. Ayol uzoq yillar davomida san'atkor sifatida faoliyat olib borgan. Shundan so'ng uysiz va chorasiz qolgan ayol O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi Ijtimoiy himoya milliy agentligining Toshkent shahar ijtimoiy qo'llab-quvvatlash markazidagi o'ziga o'xshagan insonlar yonidan qo'nim topadi. Hozir u manzildagi boshqa keksalar uchun motivatorga aylangan. Men juda ham baxtlimanki, farzandim yo'q deb ayta olmayman, chunki meni mana bitta 50-60 dan oshiq farzandlarim bor. Umra safarlariga jo'natishdi. Umra safarlarini aylanib keldim. Manzilda 142 nafar keksalar o'zining haqiqiy bo'lmasa-da tutingan oilasi bilan birga 2-chi yoshligini o'tkazmoqda desak, mubolag'a bo'lmaydi. Sababi bu yerda yoshi ulug'lar o'z kuchlarini sinashi uchun mashg'ulot zallari, ayollar uchun tikuvchilik to'garagi, zerikkanlarda hordiq chiqarishlari uchun konsert zallari ham mavjud. Mani onam ham rahmatli 94 yoshda mana shu yerdan olamdan o'tdilar. Hatto bu yerga prezidentimiz Shotga kelganlarida ham Shotda turib onani nimasini oxiratlari obod bo'lsin deb duo qildilar masjidda. Prezident meni onamni ko'rgan bo'lganlari uchun Shotdan duo qildilar. Ushbu markaz 220 o'ringa mo'ljallangan va yuqorida aytganimizdek hozirda 152 yaqin joy band. Ammo biz istar edikki, bu kabi manzillardagi barcha joylar bo'sh bo'lishini. Biz kichkinagina vatanchamiz deb his qilamiz. Shu vatanchada shu hamma sharoit davlat tarafidan hamma shart-sharoitlar qilingan. O'shaning uchun biz ham shu xodimlarimiz bilan birgalikda hammamiz ulaga shu oilani qumsamasligini oldini olib, shu ota yoki ona deb chaqirishga harakat qilamiz. Hech kim ismi yoki familiyasi bo'yicha chaqirilmaydi, ota yoki ona deb chaqiriladi. Lavhani birgalikda tomosha qildik. Lavhadagi opamiz haqiqatdan ham optimist, inson ekanlar, ayol ekanlar, sabrli, irodali, matonatli, ammo hamma ham unday bo'la olmaydi. Aynan ijtimoiy yakkalanishning oldini olish uchun qandaydir psixologik dasturlar bormi? Bo'lsa ular qanday? Psixologik dasturlar albatta bor. Bular masalan, har birta tuman inson markazlarida psixologlarimiz shtatlari bor. Bu yerda malakali psixologlar xizmat olib borishadi. Shu yolg'izlanib qolgan, yakka yolg'iz bo'lgan, o'zgalar parvarishiga bo'lgan keksalarimizdan har bittasi bilan suhbatlashib, ular nimalarni bugungi kunda xohlaydi, ularga qanaqa xizmatlar, qanaqa ko'maklar kerak, hammasini bular suhbatlar orqali o'rganib, ularga kerakli xizmatlar yoki qanaqadir yordam kerak bo'lsa, shuni yo'naltirib, psixologlarimiz bular bilan har doim muloqot olib boradilar. Tushunarli. Rahmat sizga ma'lumotlar uchun. Yana bir masala borki, bu o'sha nuroniylarimizni yana bir e'zozlash, ya'ni biz yuqorida ta'kidlab o'tdik, sihatgohlarga yuborish yoki boshqa bepul tibbiy xizmatlardan foydalanish dedik. Siz faoliyat olib borayotgan hududda qancha nuroniylar bor va ularning hammasi ham bugun yaratilayotgan sharoitlardan mamnunmi? Ularning nomidan gapiryapsiz bugun, marhamat. Balki sizni ko'rib turishgandir. Albatta, ko'rib turishgandir. Lekin men gapimni boshlashimdan oldin hozirgi yuqorida ko'rsatilgan lavhada o'sha hozirgi qariyalarimiz uyida xizmat qilayotgan insonlarga rahmat demoqchiman. Haqiqatan ham. Albatta, ularning kayfiyatiga qarab turib, o'sha yerdagi nochor insonlar deylik. Balki buni aytish noto'g'ridir, lekin nochor insonlarni ko'nglini olishyaptimi, Xudo bilan ham yalla qilsin. Albatta, bizani o'zimizni tizimimizda nuroniylarimizga juda katta e'tibor beriladi. Mana Toshkent shahar bo'yicha, respublika bo'yicha bizani o'zimizni Chilonzor tumanida 29860 nuroniylarimiz bor hozirgi kunda. Hozirgi kunda demak, ularni 65% ayollarni tashkil qiladi. 35% erkaklarni tashkil qiladi. Biz doimiy ular bilan birgalikda muloqotdamiz. Mana yaqindagina shu bayramdan oldin 29-avgust kuni Toshkent shahar nuroniy boshqarmasi tomonidan maqom kechasi uyushtirildi. Bu nuroniylar kuylaganda degan maqom kechasi bo'ldi. Bu yerga 300 tadan ko'p nuroniylarimiz taklif qilindi. Mana bilasizlar, G'afur G'ulom istirohat bog'ining ichida amfiteatr bor. Shu amfiteatrda shu kechani o'tkazdik.
endigi o'tdagi xursandchiligini, nuroniylarimizni o'rtaga tushib o'ynashlarini, yana keyin o'zlari bilan birgalikda jajji-jajji bolachalarini ham olib kelishdi-da. Mana u bolachalar bularni ko'rishib, bo'yotgan musiqalarni eshitib, maqomni eshitib, barcha nuroniylarimiz hordiq chiqarib yaxshi dam olishdi. Shunga o'xshagan tadbirlarimiz nihoyatda ko'p. Masalan, Toshkentdagi o'sha Muqimiy teatri, Hamza teatri deymiz, O'zbek milliy teatrimiz deymiz, shunga har yili bir necha marotabadan borishadi. Masalan, biz shularga bir uyushtiramiz. Mana bu yil ham bir ikki marta, uch marta Chilonzor tumanidan men endi borganimiz uchun shu nuroniylarimizni obordik shu yerga. Juda ham chiroyli teatrlarni ko'rib o'shatda bir hordiq olishadi. Bundan tashqari bunaqangi bir uch avlod uchrashuvi bor. Uch avlod uchrashuvi har birta mahallada bo'ladi. Bizani Chilonzor tumanimizda 55 ta mahalla bo'lsa, 55 ta mahallada hozirgacha bir martadan, uje kamida bir martadan uch avlod uchrashuvlari o'tkazildi. Uch avlod uchrashuvlariga kim chaqiriladi? Masalan, o'sha nuroniy otaxon, onaxonni va ularni o'rta yoshdagi yoshlarni. O'tda bularni bilan birgalikda muloqot. Asl maqsadimiz o'sha prezidentimiz aytgan maqsad ham nuroniylarni tajribasidan, nuroniylarni o'sha orqasidagi katta nima deydi, orttirgan tajribalardan yoshlarimiz o'rgansin deydilar. Biz ham bu kabi uchrashuvlardan informatsion dasturlarimiz orqali reportajlar ham berib boramiz. Bizga audio savollar kelib tushgan. Ulardan birini o'qib eshittiraman mas'ullarga. Pensiyalar, ijtimoiy to'lovlar va moliyaviy yordamlar ayrim qariyalarga kechikib yetib boradi. Misol uchun bayramlarda bayram kunigacha pensiyalar to'lanishi kerak degan qarorlar chiqishiga qaramay, pulim doim bayramdan 1-2 kun o'tib tushadi. Shunday vaqtda biz kimga murojaat qilishimiz kerak degan savol kelib tushgan. Aynan bayramdan keyin emas, bayramdan oldin tushsa. Ha, masalan, nafaqa kuni bayram kuniga to'g'ri kelsa, bir necha kun oldin tashlab berilishi kerak aslida qonun bo'yicha va mana murojaatchimiz aytayaptilarki, menga bayramdan bir necha kun o'tib tushadi pul. Ya'ni rejalar o'zgarib ketyapti. Nimada belgilangan endi bu pensiya jamg'armasining asosiy nimalari va bizda ham o'sha ijtimoiy to'lovlar bizda ham to'lov biz inson markazi orqali ham to'lanadi. Bu mana shu mustaqillik bayramimiz 1-sentyabr to'g'ri kelganligi, undan keyin 3 kun, 4 kun dam bo'lganligi sababli bu pullar hammasi 31-30 avgust sanasida to'liq tushirib berildi. To'liq tushirib berildi. Endi boshqa hududda, balki boshqa viloyatda shunaqa bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin bizda hammasi to'liq tushirib berildi. Agar shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, ular o'sha o'zlarini tumandagi pensiya jamg'armasiga yoki ijtimoiy to'lovlar bo'ladigan bo'lsa, inson markazlariga murojaat qilishlari mumkin. Shunaqa haqiqatdan oldingizmi? Ha, bizani ham 31-kunigacha kelib tushdi pullarimiz. Yaxshi. Va yana bir audio savol. Viloyatlarda avtobus kutish bekatlariga o'rnatilgan skameykalar baland qilib quriladi. Unga yoshi ulug'lar o'tirishga qiynalishi bor gap. Qachon qariyalar uchun qulaylik yaratiladi? Qisqa javob bersangiz, vaqtimiz juda ham kam. Bugunchi ham alohida topshiriq berilgan prezidentimizni fevral oyidagi shu sohaga bag'ishlab o'tkazgan yig'ilishlarida o'sha to'siqsiz muhit yaratish, keksa va nogironligi bo'lgan shaxslar uchun to'siqsiz muhit yaratish bo'yicha alohida topshiriq berilgan va bugunchi sekin-sekin xatlovdan o'tkazib, bu ishlar amalga oshirilmoqda. Rahmat sizga javob uchun. Umuman olganda bugun O'zbekistonda yoshi ulug' insonlar uchun, nuroniylarimiz uchun imkoniyatlar yaratib berilmayapti deya olmaymiz. Bugun mana aynan mana shu imkoniyatdan foydalanayotgan insonlar va mana shu kabi imkoniyatlarni yaratib berishga hissa qo'shayotgan mas'ullar studiyamizda qatnashdi va barchasini ochiqchasiga boricha gapirib berdi bizga. Va bizda vaqt chegaralangan albatta. Renessans minbari sizning ham minbaringiz. Dushanbadan jumagacha jonli efirda 20:00 da bizni tomosha qiling. O'zingizni ehtiyot qiling. Xayr salomat bo'ling.